do'stlar, bu yerda sizlarga Redmi telefonida qanaqa qilib sizlarga telefon qilgan insonni ovozini aytib turadigan funksiyani yoqishini ko'rsatib o'taman inshaalloh. Bu juda oson. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'linglar va like bosishni unutmanglar. Xo'p, boshlashdan oldin ko'rib turganingizdagi ekranimda bitta ekranda ikki xil ya'ni aboy qo'yganman. Qanaqa qilib qo'yganimni bilmoqchi bo'lsanglar, tepadagi video orqali ko'rsanglar bo'ladi. Qani boshladik. Birinchi bo'lib qiladigan ishinglar, telefonga menyusiga kiramiz. Uchta nuqta bosamiz, nastroyki va eng pastrog'ida diktor identifikator abonent ekranimiz kirganimizdan keyin bu yog'ida объявление о том, кто звонит degan joyini bosamiz va всегдаni yoqib qo'yamiz. E'tibor beringlar, bu yerda только при подключении гарантии to'ling emas, всегдаni o'zini bosasizlar. Bosganingizdan keyin chiqib ketib, tekshirib ko'rsanglar bo'ladi. Video foydali bo'lsa, obuna bo'linglar, tanishlarga yuborib qo'yinglar va boshqa videolarimni ham tekshirib ko'ringlar, foydali bo'lishi mumkin. Keyingi videoda ko'rishguncha do'stlar, salomat bo'linglar.